qiyomat kuni qancha odam hisobsiz azobsiz jannatga kiradi? Bu to'g'risida eshitganmisiz? Hadisda kelgan, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ummatimdan 70 mingta odam hisobsiz azobsiz jannatga kiradi deganlar. Keyin aytadilar, bu adad ko'paygan. Bu adad keyin hadisda kelgan, Robbimdan ko'paytirishni so'radim. Robbim har biriga 70 mingtaga 70 mingtadan qo'shib berdi. Ya'ni har bir 70 mingtani bittasiga 70 mingta qo'shdi. Qo'shib berdi. Ya'ni bu degani 4 milliard 900 million. 4 milliard 900 million odam inshaalloh jannatga hisobsiz azobsiz kiradi. Endi ularning sifatlari nima? Ular la yastarqun va la yaktavun va ala robbihim yatawakkalun. Ruqiya, ya'ni talab qilishmaydilar birovdan ruqiya qilib qo'yishni. Kavi, ya'ni u ham hali qizdirib